Para alış bilen bağlıq cinayi iş haqıdagi lavha bilen dasturumuzu devam ettiramiz. Malum ki, keyingi yillarda korrupsiya ve poraxo'rlikka qarshi keskin kurash olib borilmoqda. Jamiyatni tanazzulga olib boruvchi illat sifatida baholangan bu jinoyatga jamoatchilik ham o'z fikrini, munosabatini bildirayotgani quvonarli hol. Namanganda sudga oid tibbiy ekspertiza xodimi fuqarodan 3000 AQSh dollari talab qildi. U bu pullar evaziga jinoyat kodeksida keltirilgan moddani yengilroq turiga o'zgartiruvchi xulosa tayyorlab berishni va'da qilgan. Batafsil navbatdagi lavhada. Joriy yilning 17-sentyabr kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ikki fuqaro ariza bilan murojaat qilib, unda hozirgi vaqtda murojaatchiga nisbatan Yangiqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilayotganligi sababli tan jarohati olgan shaxs bo'yicha ekspertiza xulosasini bilish maqsadida O'zbekiston Respublikasi sudga oid tibbiy ekspertizasi Namangan filialiga borganliklarini, u yerda ishlovchi ekspert mazkur holat bo'yicha ekspertiza xulosasini ijobiy hal qilib berishligini, ya'ni qo'zg'atilgan jinoyat ishini Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismidan 105-moddasiga o'zgartiruvchi xulosa qilib berish uchun 3000 AQSh dollari talab qilganligini ma'lum qilib, ushbu shaxsning xatti-harakatlariga qonuniy baho berishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan shu kuni vazirlik shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi, davlat xavfsizlik xizmati, Namangan viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirga jalb etilgan 3000 AQSh dollariga xolislar guvohligida boshqarma ekspert kriminalistika markazi xodimi tomonidan kimyoviy ishlov berildi. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirildi va ekspertiza xodimi arizachilardan o'z xizmat xonasida 3000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Oson yo'l bilan boylik orttirishga ishqiboz bo'lgan shaxs noqonuniy harakati bilan sud ishini qonun doirasida olib borilishiga to'sqinlik qilishi mumkin edi. Vaqtida ko'rilgan chora esa uning rejalarini chippakka chiqardi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Namangan shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan.